Bo'ldi. Давай. In this life, I gotta get rich, I can't be broke. I was asking favors, and everyone telling me no. Wait. Suroviy va men uchtadan bola tanlaymiz. Mani komandam tepadi Suroviyga, Suroviy komandasi menga tepadi. Ikki komandaga nima bor ekan? Toza havo bor. Nima bor? Toza havo. Muhammad qachon rolikdan tayyor bo'ladi? Men o'z kameramni Gapirib olish kerak. Суровый, давай, суровый! Qilish olmayapti, takazat qilaman hozir. KFC от меня! Вытащишь, ничего от меня не будет. Aka, metroga to'lab yuboraman. Manda проездной degan. Ты уже у него в голове. Hop, mana, hop! Hop, ketdi mana tepaga. Hop! Tag'im tog'im. Hop, mana, hop! Hamid, turish kerak, Hamid. Давай, давай. Лучше! Четко! Biznikilar goldan keyingi holatlarni qoyil qilib qo'yishadi. Xuddi o'sha buyuk yulduzlar gol urgandek biznikilar ham Ronaldoga o'xshab mana shunaqa yugurib qolishadimi? Avchi penalti bu Sevichga chaqaman. Aka, o'yga shunaqa narsa. Gapiryapman, anaqa qilsa. O'z Sevichga chaqqandek debaman hozir. Kama Barbaris bor, bitta kafel, Barbaris. Готов? Karim! Avchi penalti bu Sevichga shunaqa narsa. Olib chiqaman, olib chiqdim. 5 shans tepyotgandim. Представляешь, что где-то в Намангане 40 тысяч человек наблюдает. Как было, да? Тогда? Если даже весь мир против тебя, я с тобой, брат. Abjal akani gaplari-ku. What? Bro, what are you talking about, man? Xuddi Liga Chempionida давление bor. Давай, давай, давай! Yaxshi, Sug'oviy, tankin. Men bilgandim, men kutganim qaytarishini, vartarlarga ishonaman. Voy. Ishonmaydi bu bolaga. Hozir menga qaytib olib yetibdi. El Capitano. Roza! Hop! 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 Siz bilan manmi aka? Men sizga qarshimi yo siz menga qarshimi? What? Bro, what are you talking about, man? Butun O'zbekiston siz bilan, brat. Bilaman, брат. Есть? Давай, давай, qachon chiqadi? Ey, ben boshqaman. Bu endi birinchi zadание. Bolalarga так ozgina beraylik, o'ynasin ular ham. 2-1 bo'lib qoldi hozir общий счет. Xudo xolisi ikkinchi zadание endi штрафной, hamma ikkitadan tepadi. Xudo xolisi ularni daftarini yopadi. Top tomanda bu degani gol. Tag'in tog'a, men sizni boshqa kechirmayman. Tayyormisiz tog'a? Jiyandan zarba kuting. Men sizni boshqa kechirmayman. Kitobing yopildi. Olmaydi, mana shunaqa payt men siqilayotganimda o'zimga o'zim ummonni qo'shig'ini qo'yib bergan. Qaylardasan? Birinchi ular ko'rdik. Xuddi shu narsa sizlarda ham bo'layotgan bo'lsa, ikkinchi zarbada o'zi qanaqa unaqa tepish kerak emasligini ko'rsatib beraman. What? Bro, what are you talking about, man? Tayyormisiz? Manda ham shunaqa holat, sizlarda ham shunaqa holat, hammada shunaqa holat. Ko'tarilmadi. Sochingga san aylanay. Давай, давай, Нужен гол! Kostya. Два удара, два гола, Karim aka. Kechiring mani, iltimos, uzr dunyo. Hali yutqazmadik, yutqazmadik. Тренировка da bunaqa urmassizlar ekan bor. Gapirmang, ko'rdingizmi? Penaltini zato mana to'g'rilab ketdi. Chut. Тренировка da urmasdi do'stlar. Hamma kuchni challenge olib qo'ygan. Olib chiqasan jigar. Hech qachon jigar demaganman shu bolani. Bugundan boshlab shu jigarimman. Tanib olinglar. Суровый, танки. Ой, брат, ой, ой, ой. Что ты делаешь? Сколько там? 3000. Сколько? 3001, 32, 30. Мы снимаем. Хай. Снимаем. Хай. Bizaga o'tib oldi. Hamid aka, hamma. Hech chiqmang mana. Press, Karim aka. Bor. Nima bu? Omad, faqat omadingiz keladi sizga. Faqat omadingiz keladi. Omad keladi. Omad, omad, omad. Gap. Hazillashmagin, omad bilan. Biz o'zi враг emasmiz, dushman emas. Xullas, o'zi враг emasmiz, dushman emas. Xullas. What? Bro, what are you talking about, man? Karim aka, Bitta shans bor hali. Karim aka. Utu, ничей bor. Ничейка. Areaga qoldi. Готов? Что там, гол нет? Festa do fim de semana. Ey, chapaqaylarga fora, ikki qadam orqaga otib. Qarang, qaranglar. Aka, urmasangiz. Volley! Voy! Ketmasin aka. Mana bola kelmabdi bugun mana. Mana bittaga mana. Mana buni oling bo'ldi, mana. Karim aka, mana. Bola prime'da bugun va yordilar bugun va aka. Gap yo'q. Hamma akam предвкушать qildi hamma narsani. Man предвкушать. Nima bu? Sizmi? Ha, aka. Statistikaga qaraganda chapaqaylar doim butun dunyo bo'yicha defitsit bo'lgan. O'shaning uchun bugun ham chapaqaylar chempion bo'lishdi. Agar do'stlar 1000 ta layk yig'adigan bo'lsak, bilaman sizlar uchun bu juda ham oson bir shart. O'naqaylar chapaqaylarga вызов tashlaydi va revansh bo'ladi. Unda yutqizgan jamoa undan ham battar va undan ham qiyin Наказание bajaradi. Наказание oladi. Bolalar pastga qolgan bizada shunaqa. Ey! Keksa challenge qilyaptilar. Oy oy oy. Voy.